Diqqat, kecha O'zbekistonda pastlagan narx-navo bugunga kelib yana ko'tarildi. Ushbu videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 18 avgustdan amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 20.97 so'mga ko'tarilib, 12174 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.34 so'mga pastlab, 126 so'mi 13 tiyin bo'ldi.